Navbatdagi qurilmalar bilan tanishda davom etamiz. Bu hammamizga ma'lumki, bu svetodiod deb ataladi. Buni biz hayotimizda juda ko'p ishlatib ko'rganmiz, uni ishlatganmiz ham. Svetodiod bu diod hisoblanadi. Mana bu uzun oyog'i plus, kalta oyog'i esa minus. Ya'ni uzun oyog'iga plusni, kaltasiga minusni ulaydigan bo'lsak, bu yonadi. Xuddi shunday hammasi. Va e'tibor bersangiz, ular turli xil rangda, qaysi rangli svetodiodni yoqayotgan bo'lsak, o'sha rangdagi nurni chiqaradi. Bu odatda 3 volt, 5 volt, 5 voltda kuyib qoladi, shu 3 volt o'rtacha kuchlanishda yaxshi ishlaydi. Demak, buni biz loyihalarimizda juda ko'plab ishlatamiz. Bu esa RGB svetodiod deb ataladi, ya'ni xuddi mana shu svetodiodning mana bular, mana ko'k faqat ko'k rangni, yashil faqat yashil rang nurni chiqarayotgan bo'lsa, bu RGB svetodiod orqali biz xohlaganimizcha rangni hosil qilishimiz mumkin. Agar bu yerda red degani inglizchadan qizil, yashil, ko'k ranglarini mana bu yerda e'tibor bersangiz, to'rtta oyog'i bor. Mana bu qizil, mana bu oyoq esa yashilniki, mana bu oyoq esa ko'kning oyoqlari hisoblanadi. Mana bu ularning umumiy oyog'i. Ya'ni biz bu svetodiod orqali xohlaganimizcha mana shu uchta rangni aralashtirib xohlaganimizcha rang hosil qilishimiz mumkin. 256 ning kubi miqdoriga teng bo'lgan ranglarni mana shunda hosil qilishimiz mumkin ekan. Demak, buni imkoniyatlari keng, ko'p joylarda qo'llasak bo'ladi. Biz bu maket platasi deyiladi. Ya'ni bu biz o'sha robototexnikani o'rganayotganimizda, undan tashqari turli xil loyihalar qilayotgan paytimizda mana shu maket platasi bizga juda qo'l keladi. Svetodiodlarni ulab, unga turli xil qurilmalarni ulab ishlatishimiz uchun bu doska hisoblanadi bizga. Mana bu oyoqchalarga, mana bu teshikchalarga biz svetodiodlarni turli qurilmalarni ulab ishlatishimiz mumkin. Tartibsizlikni oldini olish uchun umuman olganda bu bizga juda ko'p qo'l keladi. Bu kattasi hisoblanadi, bu esa uni yarmi, teng yarim. Bu kichkinagina, yana bir ixcham bir tur. Uni oyoqlari, maketli platani ko'pchilik so'rashadi, oyoqlari qanday ulangan deb. Oyoqlari mana shu chizmada tushunib olishimiz mumkin. Agar biz mana bu yerga ixtiyoriy mana teshikchalari birortasiga plusini ulaydigan bo'lsak, to'liq mana shu yer oxirigacha o'sha plus to'p bilan ta'minlanadi. Ya'ni bu yerda e'tibor bersangiz, 20 bitta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta bo'ladigan bo'lsa, 25ta oyoqchani biz bitta qutb bilan ta'minlashimiz mumkin. Xuddi shunday mana bu yerga agar minus ulaydigan bo'lsak, to'liq mana shu yer minus bo'ladi. Xuddi shunday mana bu pastida ham. Mana minus to'liq plus ulasak mana bu yer to'liq plus, mana bu yerga minus ulasak to'liq minus bo'ladi. Ya'ni biz Arduino'ni oyog'idan bittagina ground simini olib kelib ulashimiz orqali biz 25ta ground hosil qilib, biz Arduino'ning oyog'ini kamroq band qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Umuman olganda juda ham ko'p qulayliklarga ega. Bitta narsani noto'g'ri tushunib qolmaylik. Agar biz mana bu yerga plus ulaydigan bo'lsak, to'liq plus bo'ladi. Agar bu yerga plus emas, minus ulasak, shu yer minus bo'laveradi. Bu oddiygina bir ichida sxemasi bor. Demak, mana bu ichki tarafi esa mana bunaqasiga umumiy, ya'ni mana bu yerga men plusni ulasam, mana bu yerga qarab to'liq plus bo'ladi. Xuddi shunday mana bu, mana 5ta 5ta plus. Demak, bu gorizontaliga bo'lsa, bu vertikalga ega. O'rtada mana bu yerda uzilish bor, ya'ni tok o'tmaydi bu yerdan. Xuddi shunday mana pastda ham alohida mana 5ta 5ta umumiy. Demak, magnetli platamizdan shunaqa turli xil loyihalarda foydalanishimiz mumkin ekan. Va navbatdagi qurilmamiz, bu ko'rib turganingiz hammaga ma'lum, bu buni nomi papa papa sim deb ataladi, ya'ni ikkita uchi ham chiquvchi simlar, ulayotganimizda chiquvchi. Boyagi bu tarafda ko'rsatgan maketni platamizni mana bu maketni platamiz teshikchalarga ulashimiz mumkin yoki turli xil loyihalarda foydalanishimiz mumkin. Bu ikkita taraf ham chiqishi bo'lgani uchun papa papa deb ataladi. Bu papa mama sim, bir tarafi chiqish, bir tarafi kirish va mama mama sim deb ataladi. Bu ikkita taraf ham kirish. Bu vaziyatga qarab, qilayotgan loyihamizga, qilayotgan bir vazifamizga qarab, mana shu uchta turdan birortasi kerak bo'ladi bizga. Bugun tanishtirmoqchi bo'lgan qurilmalarim, datchiklar mana shulardan iborat edi. Sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa xursandman. Loyihamizning kelasi sonida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Birgalikda biz siz bilan robototexnikani o'rganamiz.